Moskvada COVID-19 virusi bilan kasallangan xorijliklar uchun jamoatchilik kengashi deb atalgan guruhning maxsus kol markazi tashkil etildi. Guruh o'zining virus yuqtirgan markaziy osiyoliklarga moddiy, ma'naviy va yuridik ko'mak ko'rsatishini aytmoqda. Aprel o'rtalarida tuzilgan jamoatchilik kengashi faoliyatiga Moskvadagi huquq faollari, yuristlar va ko'ngillilar jalb etildi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Muhojirlar bepul yuristi Valentina Chupik jamoatchilik kengashi hozircha faqat koronavirus bilan kasallangan va tashqi dunyo bilan aloqasi uzilgan muhojirlar, jumladan o'zbekistonlik mehnat muhojirlariga ko'mak berayotganini bildirdi. Biz o'tgan kuni 15-aprelda ish boshladik. Asosiy vazifamiz koronavirusga chalingan migrantlar va ular bilan birga yashayotgan odamlarga oziq-ovqat va dori-darmon yetkazib berish. Shuningdek, biz imkon qadar ularga moddiy yordam ko'rsatamiz. Yotog'i va kvartirasi ijarasini pulini to'lab beramiz, dedi Valentina Chupik. Suhbatdoshga ko'ra, Moskvada tashkil etilgan operativ shtab koronavirus aniqlangan muhojirlardan telefon orqali zaruriy yordam to'g'risida ma'lumot olib, u yerga ko'ngillilardan iborat guruh yuborilishini ta'minlaydi. Qo'mita har bir yordamga muhtoj bo'lgan shaxsga bir oyga zarur bo'lgan oziq-ovqat va zaruriy dori-darmon bilan ta'minlashni o'z zimmasiga olishini aytmoqda. Koronavirus bilan kasallangan muhojirlarga yordam kengash yetakchilari ta'kidlicha Rossiyadagi tadbirkorlar va oddiy muhojirlar xayriya o'tkazmalari hisobiga amalga oshirilmoqda. Ozodlik ixtiyorida hozirgacha yig'ilgan xayriya mablag'ining miqdori va uning aynan qancha muhojirlarga yordam uchun sarflanganiga oid aniq raqamlar yo'q. Shuningdek, tuzilma xodimlari kasallik yuqtirib olgan xorijliklarga tibbiy yordam chaqirish va davolanish bo'yicha maslahat berishda vositachilik qilmoqda. Ozodlik suhbatlashgan Moskvada virus yuqtirgan o'zbekistonlik muhojirlardan biri uyda davolanayotgani va mahalliy qonunchilikka ko'ra ko'chaga chiqish mutlaqo taqiqlanganini bildirdi. Kvartirasida 4 nafar bo'lgan o'zbekistonliklar ularga yordam beruvchi tashkilot ko'ngillilari yetarli oziq-ovqat va dorilar bilan ta'minlayotganini aytdi. Xonada 4 kishi turardik. 2 sherigimizda koronavirus aniqlandi. Harorati yuqori bo'lgani uchun kasalxonaga olib ketishdi. Qolgan 2 kishida ham virus bor ekan. Faqat ahvolimiz durust. Bizga uydan chiqmaslik to'g'risida hujjatga imzo chektirishdi. Biz qanday oziq-ovqat sotib olamiz, dorilarni qanday sotib olamiz? Shu tuzilgan tashkilotga murojaat qilgan edik, ular bizning dorilarimizni olib berishdi. Oziq-ovqatlar bilan ta'minlayapti. Ko'ngillilardan kimdir buyumlarni olib kelib, eshigimiz tagiga qo'yib ketyapti, dedi ismini ochiqlamaslikni so'ragan o'zbekistonlik muhojir yigit. Jamoatchilik kengashi tuzgan axborot markazida kasallangan migrantlar uchun o'zbek, rus, tojik va qirg'iz tillarida so'zlashuvchi operatorlar faoliyat yuritmoqda. Koronavirus bilan kasallangan, rasman tasdiqlangan va og'ir ahvolda bo'lgan xorij gражданlari +7 903 561 85 85 yagona raqami orqali kol markazga murojaat qilishlari mumkinligi aytildi. Rus hukumatining rasmiy sayti ma'lumotiga bugunga kelib Rossiyada COVID-19 yuqtirganlar soni 100 mingdan oshdi. O'lganlar soni esa 867 kishiga yetdi. 60